Hammaga assalomu alaykum. Yo, what's up, 20 obunachilar. Bu bizlarning ikkinchi qismimiz. U sanga aytdim, urib qolmaylik dedim. Bo'lmay dedim. San bor deding, shuni urib qoldim. Kechirasizlar dedi 20 obunachilar. Zo'r obunachilar endi. Hayajonga ketdim dedi. Anetga ham ko'mir bor-u, orqaga. Yana o'ldirib tashlamasin, pastga yurma. O'tirib yur. Ketib qol. Baribir o'ldiradi. Water drop. Necha yediradi? Ha? Buni necha yedirdi joningni? Yarim. Yo, hammasi. Hammasi emas, u ikki marta urishib ketaman. Aytdim senga. Lekin jon o'ldirdimmi deyman. Yo'q, anaqa kon bor ekan. 1 2 3. Ya. Молодец. Bo'ydoki maxluq deb qolasiz, zombi, suv zombisi. Hech yani. To'plading. Nima yani, boshqa. Baribir hozir chiqib уголь olaylik. Ana shunda chiqib beraymi, o'rtoqlar? 1 2 3. Tuk. Sen qila olasan shuni. Olaman. Hozir qilib berasan. O'rtoqlar bir hayron qolsanchi. Obunachilar ko'p qilgan. Yani Minecraft 2 marta o'ynashimni birinchi marta. Kimni? Sani O'ynayman. Ben necha marta o'ynagansan? Lekin ko'pincha futbol o'ynayman. Mana ko'pincha Free Fire o'ynayman. Lekin Minecraft ham yoqadi. Minecraft ham legenda. Ularga kuch qo'shmadi-yu, salyut bilan o'zini aytdi. Obunachilarimizdan. Ko'rsatib ber biron. Bir Keyingi videoda ko'rsataman kreativ ikki uchinchi qismda. Yo'q, keyingi videoda. Yana uni boramiz dedikmi? Emas. Ana shundan chiqib ichi давай. Qayersiga? Nimaniga? Yo'qotdiki buni. Chiqatma. Chiqolmaysan ha. Sen молодец. Молодец. Ko'rasizlarmi obunachilar? Gapirib o'zicha. Men ham chiqa olaman. Chiq jallod. Qayerda deydi? Adetdan. Chiq. Ya. Evvela bundan battar joy bo'lib ketding. Evvela. Bot. Hozir botni ko'rsataman senga. Hali aslahang ham yo'q kiyimlaring. Man kuchayib Ya'ni ketgan bo'lardim. выживание qilyapman-da. Sen kreativdan olading-da. Kim? Sen Qachon olma? hozir mashinadan o'tdingmi? Evvela bot. Orqaga yana o'tib beraman. To'xta, o'zim o'taman. Mana 1 2 3. Ma. Ne ikkinchi urinishingga bo'ldi sanki. Endi ikkinchi. Men bitta urinishimga o'tib ketdim. U. Sen faqat anaqa o'ynagansan. Bot Minecraft o'ynaganda. Men senga necha marta aytaman, Nega oddiydan aytding, kuchayib mama? ketdi, oddiydan. Nega aytaman? O'sha suvning ichida. Ha, nega aytaman? Nima qilasan, zaryadga? Okey. Zaryadga? Yoki men o'sha qilaman. Nega aytaman? Nega aytaman yo'qda? Aslida boramizmi? Asta repetitorga selmaymiz. Selmaymiz repetitorga. Repetitor boramiz musiqadan. Shuning uchun bugunchalik chiqara olmadik. Qaranglar, obunachilar, dushanba kuni chiqarishimiz mumkin Selmi bilan yana chorshanba kuni, Nikim juma edi? kuni. Nikim edi? Man Man nikim monster, ya'ni nikim. Repetitormi monster bu? Ha? Sana zo'ringiz bo'ladi. Niki nima? Niki. Nikimni yana almashtiraman. Ha? Hali hozircha sir bo'la qolsin. Hammamizni ismimiz ham sir. Sen o'zingnikini aytib bo'lding. Man ismim kim? Monster deb bo'lding. Yo, boshqa haqiqiy ismim. Timurjon o'zi. Hazil, Alet. Man ismim Jasur, ya. Albatta, obunachilar. Man ismim Jasur, obunachilar. Loqlamoqchi. Haqiqiy ismim Jasur. A, ayt. Jasur Lula dedim. Endi nima qildik? Hech narsa demadim, endi Jasurligincha. Illar shoda deyman man seni. Ha, Timurligini tan ol, Timur. I Jasur, Timur kim? Timur hozir o'ynayotgan odam emas. Man Timur emasman-da. Jasurman-da. Obunachilar, lekin man Jasurman, rost. Aniq, ya? Man ismim Jasur, obunachilar. Ha, ayt. Ha, mayli, Jasur. Haqiqiy ismim Jasurda. Ya. Jasur desanglar ham bo'ladi buni. Jasur Lula desanglar ham bo'ladi, lekin haqiqiy Jasur deb qo'yasan. Hozir haqiqiy ismim emas. No. Ey, bot. Qoch, qilichimni olib olay. Tur, zombi. Zombi qisib turmasa yetaraman. No. Ya qilichim qolib ketdi boyagi zombi o'ldirgani. Qilichim. Istiyodim qilich. Voy, bobot. Lekin ovqatim bor. Ovqat yegan bo'lsa bo'ladi. Eng asosiysi ovqat. Kelaversin zombi. Bittama bitta tesham. Ya, bag'i yopiq. Ketdik, qaytamiz. Fakellarni nima? Kerak bo'lar. Kerak bo'ladi. Fakel bilyapti yasayman. Ko'mir topsam. Uy, zo'r zo'r joy tushdi. Qoch. Zo'r yer, shu obunachilar. Lekin qochish kerak-da bulardan. Temir topishim kerak, obunachilar. Tog'da pastga kovla yerga. Respawn qilib qo'yayman o'sha yoqqa borib. Mana shu yerga respawn qilaman-da, jangga boraman. Давай man. Respawn, давай. Мужик miz. Мужик. Obuna bo'lib qo'yasizlar-da. Shu sizlar obuna bo'lishinglarga qo'ydim. Ne, galing, fakel qo'y. Oo, ne kuchli joy. Yaxshi, zo'r joy. Sandiqlarni och. Hozir biringlar sindirib olaman. Ko'rsinda obunachilar. Ya, non tushdi, somon tushdi, ana. Egar tushdi. Voy, o't topsak qanaqa zo'r. O't o'ldiram. Mana obunachilar. Yo'q, egar ham tushibdi. O't topib minamiz. Otdan temiri ham tushibdi. Wow. Bo'lmaydi-ku. Yaxshi. Uncha bo'lmaydi. Olamiz. Temir bo'lsa yaxshi, yaxshi temir. Kech bo'libdi o'zi. Yar, yotog'im qolib ketdi, obunachilar. Chichayorimman-da. Meni ismim yanginiki Monsterda, lekin kechirasizlar, hozir boshqa bo'lib qolibdi. Jasur o'zi bo'lib qolibdi. Hozir uxlaymiz. Ya, respawn hozir. Ketdik biz. Ketdik. O'ynaymiz. Shariating bormi? Shariatim yo'q, o'tishim kerak, telefonni ikkita olsam, bu kecha borib bir bola qildim. Ochdim dedik-ku. Ha, kecha bir bola qildim. Ochishim kerak. Ochmadingmi 60 000? 50 000. 50 000 bo'ldimi? Senga yordam qiladimi? Mana tanishing. 300 000ga ochadi bu. Uy, qaranglar. Mana o'ldi. O'zi yeb oladi. Keyin ko'mga tushamiz. Obunachilar, obuna bo'lib qo'ysanglar, bitta like. 50 taga yaqin qoldik. 50 ta obunachi. Ya, hazillashdim. Ikkitaga yaqin bo'lyapti. Hali yangi kanal ochdimda, 700 ta edi uni kanalimga, bu kanalimga. Bu kanalimni sotdim-da, shunga boshqa kanal ochdim. 1, 2, 3. Red, ya, somon. 9 ta somon bo'lsa edi, water drop qilaman. Somon water drop, lekin ya uchiga kelgan paytim bo'laveradi, baribir non bor. Ko'mir ozroq olaylik, mayli. Sen qishloqqa ketmaysanmi bir? Ha? Qishloqqa ketmaysanmi bir? Qishloqlardan xabar olib gol qo'riqchi yo'qollik, o'ldirding qo'riqchisini. Kerak qishloq. Qishloqlar yem bo'lsin. Kompotni qishlog'iga bormadik. Kompotni qishlog'i bo'lsa edi, qavorib turgan. Kompot bo'lib qolsa agar o'ynashim. Kompot yo'q lekin boshqa qishloqda. 19-qishloqda. Kompot 12-qishloqda turadi. Va obunachilar Sigim. Vijivani anaqa bo'lganimdan keyin sizlarga ko'rsataman. Maylimi? Давай hozir.